Hop. Voy, yetib oldim. Palakat. Bil quvaraman hozir o'zim. Aka, Nimaga xijolat bo'lasiz? Ha, bu temir bo'lsa odam topilmaydi, aka, mehr oqibat topilmaydi. Siz ham mashina uraman deb, men ham shu avariya qilaman deb chiqmaganman, aka. Temir tersak o'z yo'liga. Eng oliy narsa bu oqibat. Mehr oqibat yo'qolmasin, brat. Oyog'imiz uzilib ketganda nima bo'lardi? Banisiga tushib qolganimizda nima bo'lardi, aka? Deya olmayman lekin. Aka, gai chaqiraman. Mashina arendada, brat, to'g'ri tushuning mani. Yi? Aka, hech narsa qilmagan-u. Gayni nima qilasiz? Ani, aka, joningiz sog' bo'lsin. Qo'rqib ketibman, hech narsa qilmabdi-yu. Lekin sal nomerda qirilgan joylari bor-da, aka, ketib qolmang, gai chaqiraman baribir hozir.